Assalomu alaykum. 18-dekabr kuni AQSh mudofaa vaziri Qizil dengiz atrofida koalitsiya tuzilganini e'lon qildi. Ushbu harakat husiylarning Qizil dengizdagi savdo kemalariga hujumlari amalga oshayotgan fonga to'g'ri keldi. Bugun aynan mana shu mavzuni tahlil qilish uchun studiyamizga Yaqin Sharq masalalari bo'yicha ekspert Farhod Karimovni taklif etganmiz. Farhod aka, xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Mana hozir Qizil dengiz atrofida qanday geosiyosiy jarayonlar ketyapti? O'zi Qizil dengiz Yaqin Sharq mintaqasidagi navbatdagi bir qizg'in bir siyosiy jarayonlar bo'layotgan bir nuqtaga aylanib boryapti kundan kun. Lekin bilasizmi, bu Qizil dengiz atrofidagi bunday geoiqtisodiy geosiyosiy jarayonlar bugun paydo bo'lib qolgani yo'q. Bu faqatgina o'sha G'azodagi bir geosiyosiy vaziyatdan keyingi holatda bir qizg'in, ya'ni keyingi pallaga o'tdi. Aslini olganda bu hudud azal-azaldan Yevropani va Osiyoni bog'lab turadigan bir iqtisodiy yo'l, ya'ni savdo yo'li sifatida xizmat qilgan. Shuning uchun ham bu hududga egalik qilish, bu hududni nazoratga olish uchun dunyoning juda ham kuchli siyosiy kuchlari, davlatlari doim harakatda bo'lishgan. Bu o'sha Yevropaning qudratli davlatlari, Buyuk Britaniya, Fransiya, Italiya, Ispaniya kabi davlatlar aynan Suvaysh kanalini qazishda ham aynan shuni maqsad qilishgan edi o'zi. Aslidagi o'sha 1869-yilda Suvaysh kanalini o'sha Xitoy va Hindiston bilan, ayniqsa Hindiston bilan bog'lash va shu yo'l orqali bu yerdagi o'sha qazma boyliklar bo'ladimi, boshqa boyliklar bo'ladimi, savdo yo'li sifatida mana shu yo'ldan foydalanishga harakat qilishgan va bu yo'l asosan o'sha Yevropa davlatlari, G'arb davlatlari nazorat ostida bo'lib kelgan. Lekin bu hududda keyinchalik yangi davlatlar, mustaqil davlatlar paydo bo'lish natijasida mintaqada bir qancha siyosiy kuchlar paydo bo'ldi, siyosiy davlatlar, qudratli davlatlar paydo bo'ldi va endi shunday bir imkoniyatni boshqa tashqaridagi kuchlar emas, o'zlarining nazoratlariga olishga harakat qilishdi. Bunday davlatlardan eng qudratlisi hozirgi kunda Saudiya Arabistoni, Turkiya, Misr va qisman Fors ko'rfaz arab davlatlari. Aynan shu hududdan o'tadigan har qanday o'sha savdo marshrutida bo'lgan har qanday kemalar bo'ladimi, o'sha tovarlar bo'ladimi, shundan o'ziga tranzit haqqini olib, anchagina foyda ko'rishni harakatini boshlashdi. Endi 21 asrda ishlab chiqarish, sanoat va iqtisodiy o'sish g'arbdan sharqqa o'tgandan keyin bu yo'lning ahamiyati barobariga oshib ketdi. Va bugun Xitoyning dunyo ostoxonasiga aylanishi va Xitoy mahsulotlarining butun dunyoga tarqalishi va asosiy iste'molchilari bo'lgan G'arbga yetib borishning asosiy marshruti bu aynan Qizil dengiz orqali, Suvaysh kanal orqali o'tadigan yo'l bo'lib qoldi. Va shuning uchun ham bu hudud eng asosiy bir daromad manbai sifatida qaraladi mintaqa davlatlar uchun. Birgina Suvaysh kanalini o'zidan Misr bir yilda 6.5-7 milliard foyda ko'radi. Ya'ni 1 milliard atrofidagi tovar o'tkaziladigan Suvaysh kanalining o'zida. Endi tasavvur qiling, bu Suvaysh kanaligacha yetib kelguncha qanchagina masofa bor. Har bir masofada o'ziga xos bo'lgan qiyinchiliklar bo'ladi va shu qiyinchiliklardan kafolat berish orqali ham mintaqa davlatlar va dunyo davlatlari doimiy ravishda manfaat olib kelishgan. Va bu hududga bo'lgan qiziqish o'sha 20-30 yildan beri anchayin faol, xususan mintaqadagi Jibuti deymizmi, Somali deymizmi yoki Yaman deymizmi yoki Misrda bir qancha dunyoning harbiy bazalari ham qurilgan. Ularni qurilishidan sabab mintaqada qanaqadir Afrikadagi xavfsizlikni ta'minlash emas asosiysi. Asosiysi shu yerda harbiy jihatdan mavjud bo'lishlik va savdo kemalarini qo'riqlash va shu qo'riqlash evaziga yaxshigina daromad olish bo'lgan. Savdo yo'nalishidan foydalanuvchi manfaatdor davlatlar o'z o'sha yuklarini, ya'ni marshrutlarini himoya qilish asosiy maqsad. Lekin mana endi bu ahamiyat haqida aytib o'tdingiz, lekin bugungi, ayni bugungi kunda bu Qizil dengiz atrofidagi voqea, G'azodagi bo'layotgan voqealar bilan bog'liq va Yamanning husiylar harakatining o'sha Qizil dengizdagi kemalarni garovga olish fonida yuz beryapti-da. Shunday, bilasizmi, endi hozirgi kunda aynan Isroildagi yoki o'sha G'azo sektoridagi Falastin bilan yoki Hamas bilan bo'layotgan konflikt fonida bunday faollashuv to'g'ri, albatta bu ham bir ta'sir qiluvchi omil sifatida xizmat qilishi mumkin. Lekin husiylar deymizmi yoki boshqa bu yerdagi Somalidagi o'sha qaroqchilar boshqalari oldin ham bu yerdan o'tuvchi har qanday o'sha savdo kemalariga va yuk tashuvchi kemalarga o'z ta'sirini o'tkazib kelgan. Biz bilamiz, misol uchun 15-20 yildan beri Somali qaroqchilarini butun ommaviy axborot vositalaridan ham boshqasidan ko'rdik. Ya'ni bunga bunday bo'lgan harakatlar doimiy ravishda tashqaridan moliyalashtirilgan. Ya'ni birinchi navbatda hujum qiluvchi kuchning paydo bo'lishi,
Ve endi bu kuşlardan himoya qilish uchun o'zlarining xizmatini taklif etuvchi bir o'ziga xos bir biznesga aylanib qolgan desek xato bo'lmaydi. Misol uchun o'sha kecha bo'lgan Yaman tomonidan o'sha Husiylar tomonidan bo'lgan hujumlarni qaranglar. Birinchi navbatda dronlar. Eng zamonaviy dronlar bilan hujum qilyapti. Yoki bo'lmasa o'rta distansiyaga uchuvchi raketalar orqali hujum qilyapti. Bunday qurol-yaroqni o'zi shundoq ham Yamanda zo'rg'a kun ko'rayotgan, zo'rg'a bir kun nima deydi? Siyosiy bir o'rinni topayotgan tashkilot uchun, harakat uchun qanday bir yetib keldi desangiz. Vaholanki shunday kuch-qudratga ega bo'lganda edi, butun Yamanda o'z ta'sir doirasini o'rnatgan bo'lar edi. Demak, bu yerda aynan Husiylar tomonidan, ya'ni boshqa bir uchinchi tomonidan markaziy o'sha o'tadigan yo'ldagi kemalarga va savdo yo'llariga ta'sir qilish va keyinchalik shu ta'sir bahonasida himoyasini taklif etish va butun Qizil dengizni nazoratga olish deb bilaman. Va undan tashqari mana Husiylar harakatini o'sha o'zlarining rasmiy bayonotini ham e'lon qildi va koalitsiya tuzgan davlatlar orasida Bahrayn ham bor va bizning o'sha ballistik raketalarimiz Bahrayngacha yetib boradi degan da'volarni ham qilishdi. Endi bilasizmi, mana yaqinda o'sha bundan 2 oy oldin G'azo sektorida boshlangan mojaro sifatli ham Husiylarning rahbari chiqib, biz Isroilgacha yetib boramiz yoki butun Fors ko'rfaz davlatlargacha yetib boradigan qudratlarimiz bor degan ogohlantirish bilan chiqdi. Lekin biz buni amaliyotda bunaqangi bir ta'sir doirasini, katta ta'sir doirasini ko'rganimiz yo'q. Vaholanki bu yerda Fors ko'rfazida yetakchi bo'lgan va Husiylarning eng katta dushmani bo'lgan Saudiya Arabistoni bor va Saudiya Arabistoni bunday qudrati orqali Husiylar Sanodan Bahrayngacha yetib boradigan qurollar orqali ta'sir o'tkazishi juda ham qiyin. Bu shunchaki bir qo'rqitish yoki shunchaki bir bizda shunaqangi qurollar bor. Bu Bahrayngacha emas, bu avvalambor shu dengizdan o'tuvchi kemalarga ta'sir eta olishimiz mumkin degan nuqtai nazardan e'lon qilingan pozitsiya deb bilaman. Rahmat. Endi bu koalitsiyaga nisbatan shu yaqin sharqdagi boshqa davlatlar, ya'ni aytaylik Husiylar bilan yaqin munosabatda bo'lgan kuchlar va ularning munosabati qanday bo'ladi? Ya'ni koalitsiya qandaydir real harakatga o'tadimi va uni keyingi istiqbol qanday bo'ladi? Endi koalitsiyaning o'zi kirib kelishi bu savdo yo'lini mintaqai davlatlar ta'siriga tushib olish fonida bo'ldi-da. Mana misol uchun Saudiya Arabistoni bu hududni nazorat ostiga olishni bundan bir 7-8 yil oldin boshlagandi. Masalan, mana bu yerda ikkita orolchasi bor, yarim orolchasi Misr bilan Saudiyani bog'lab turadigan. Mana shu yerdan yangi yo'l qurilgandi, savdo, ya'ni ko'prik qurilgandi. Bundan tashqari, mana shu yerda infrastrukturani shakllantirish uchun Saudiya Arabistoni 25 milliard dollar sarfladi mana shu qisqa muddat ichida. Ya'ni uning rejalariga butun Qizil dengizni ta'sir doirasiga olish va butun Xitoydan keladigan mahsulotlarni tranzitini o'zini nazoratiga olish orqali iqtisodiy manfaat ko'rayotganidir. Shuning uchun ham koalitsiyaga qo'shilmadi. Shuning uchun ham koalitsiyaga va qaysidir ma'noda bu koalitsiya davlatlari bu yerda aynan shu masalada Saudiya Arabistoni bilan raqobatlashadi. Shuningdek bu raqobatga Turkiya ham qo'shiladi. Vaholanki bu yerda Saudiya Arabistoni va Turkiyaning ta'sir doirasi oldinroq boshlangandi. Misol uchun Turkiyaning Somalida harbiy baza, aviabaza qurganligining ham tagida ko'p narsalar bor. Vaholanki bu aviabaza Sharqiy Afrika yoki Markaziy Afrika uchun xizmat qilgani yo'q. Aynan shu yerdagi o'zining kemalarini nazorati uchun qurilgandi va ikkinchi tomondan bu aviabaza bir qancha kemalarni xavfsizligini ta'minlash uchun yaxshigina daromad keltirayotgandi Turkiyaga. Endi shunday bir daromad manbaidan tashqaridagi boshqa davlatlarning kelib buni nima deydi, qaysir ma'noda egalik qilish albatta birinchi navbatda Saudiyaga va shunga o'xshagan mintaqa davlatlarga yoqmaydi. Bu yerda Jibutida aynan Xitoyga, ya'ni Xitoy ma'lum bir muddatga o'z ijara olgan port ham bor. Shunday. Va Xitoy harbiylari ham bor. Shunday. Bu vaziyatda, ya'ni Qizil dengizda Xitoy fokusi bilan qaraganda qanday munosabat bildirish? Ya'ni Xitoy uchun qanday ahamiyati bor buni? Juda ham ahamiyatli bor-da. Qarang, men hozir aytdim, Xitoyning 21 asrda dunyo ostoxonasiga aylanishi va dunyoning barcha mintaqalariga, davlatlariga o'z mahsulotlarini eksport qilishi uning mahsulotlari shu davlatlarga yetib borgunda qanday yo'llardan o'tib olish ham muhim. Chunki har qanday bitta to'siq Xitoy mahsulotlariga qo'shimcha mablag' qo'shadi-da, ya'ni narx oshib boraveradi. Buning natijasida Xitoy mahsulotlari Yevropaga, G'arbga ustama bilan yetib boradi. Birgina misol, mana shu fondda kuni kecha bo'lgan fondda sug'urta kompaniyalari 4 barobar, ya'ni 400% gacha sug'urta polisining narxlarini oshirdi. Ikkinchi tomoni bu yerdagi o'sha harbiy xizmat ko'rsatuvchi kompaniyalar ham o'zining xizmatlarini 4 barobargacha oshirdi. Bu nima degani? Bu yerdan o'tadigan Xitoy mahsulotlari uchun 4 barobarga nima? Narx. Narx oshadi va Xitoy tovar mahsulotlarining
raqobat bardoshligi kamayadi degan Yevropada va asosiy o'sha xaridorlarda. Shuning uchun ham Xitoy birinchi navbatda bu yerda uning mahsulotlarini o'zim qo'riqlab, o'zim Suvaj kanaligacha yetkazib beray, narx navo masalasini ushlab turadi degan maqsadda ham Jibutida o'zi Xitoyning tashqi dunyoda tashqi davlatlarida harbiy bazalari yo'q edi. Bittagina birinchi bo'lib Jibutida ochdi. Vaholanki Jibutining o'zida Fransiya, Italiya va AQShning ham xuddi shunday harbiy bazalari bor edi. Bu harbiy bazalar aynan Bab al-Mahdib degan o'sha bo'g'ozda joylashgan hududda joylashgan. Bevosita mana shu hudud orqali o'tishi va Qizil dengizga kirib olishda kemalarga kafolat kerak. Yiri-yiri kompaniyal korporatsiyalar kafolat so'raydi. Sug'urta narxi oshib ketdi, undan ko'ra harbiylarga arzon narxda bersam, bizni nima deydi o'sha kemalarimizni Suvaj kanaligacha qo'riqlab boradi. Bu arzonroqqa tushadi deb yurgan edi shu paytgacha. Lekin kuni kecha bo'lgan voqealar harbiylarning ham xizmat narxini oshirib yubordi. Buning natijasida Qizil dengiz atrofida yaxshigina o'sha bahsli bir ziddiyatli vaziyat vujudga keldi. Rahmat. Mana biz masalan oldindan juda ko'p aytiladi, ya'ni arab davlatlari kelishmaslikka kelishib olgan degan bir gap bor. Yana bu yerda ko'ryapmiz, yana Bahrayn ham koalitsiyaga qo'shilgan, lekin qolgan arab davlatlari, mana Saudiya Arabistonining manfaatini aytdingiz bu yerda. Koalitsiya a'zolari va bu yerdagi Misr va Arabiston kabi davlatlar qandaysidir ma'noda bir to'qnashuv mumkin, real to'qnashuv bo'ladimi? Yo'q, men o'ylayman, unaqa harbiy jihatdan to'qnashuv bo'lmaydi. Bu yerda asosiy masala iqtisodiy raqobat. To'g'ri, ayrim bir holatlarda bir harbiy jihatdan qanaqadir bir kichkina-kichkina iskralar bo'lishi mumkin. Masalan, undan oldin AQSh tomonidan bir qancha kemalar qurollantirilgan edi. Ya'ni savdo kemalariga harbiy qurollar o'rnatilgan edi. Sabab qilib ko'rsatildi, o'sha husiylarning faollashuvi va keyinchalik o'sha Isroildagi bo'lgan mojarolarda qilgandi. Bunga asosan Eron e'tiroz bildirgan edi. Lekin bu qanaqadir bir jiddiy to'qnashuvlar boshqasi bilan tugagani yo'q va bugungi kundagi mana bunday e'lon qilinishi o'sha o'ntalikni ham o'ylaymanki, bu asosan Falastinga yoki G'azoga qaratilgan masala emas. Bu asosan mintaqadagi ikkita davlatlarni ogohlantirish. Biz bu yerda oldin ham bor edik va bu borligimizni sizga berib qo'ymaymiz degan bir qaysidir ma'noda signal. Bir jihatdan Fors Kurfas Arab davlatlari va Saudiya Arabiston uchun Bahraynning bu koalitsiyada bo'lib turgani yaxshi. Chunki ichkarida nimalar bo'lyapti, qanday kelishuvlar bo'lyapti, bular haqida yaxshigina ma'lumot olishni imkoniyati bo'ladi. Bu bir. Ikkinchidan Bahrayndagi kichkina davlatdan bunday koalitsiyaga qo'shilib qolganlik ikkinchi sababi, biz bilamiz, Fors dengizi va o'sha Qizil dengizida asosiy kemalar Bahrayn kompaniyalariga tegishli. Ya'ni bu ulushdan Fors Kurfas davlatlari Bahrayn orqali ham o'zining hissasini bir alternativ shaklda saqlab qolishga harakat qilishadi. Endi bu yerda Yamanning o'sha husiylar harakati ularni o'sha kemalarga hujum qilish bir jarayoni qandaydir pasayadimi yoki keskinlashadimi? Bu yer qanday fon hosil bo'ladi? Yo'q, endi bu yerda ozgina keskinlashadi. Keskinlashishning ikkinchi sababi ham bor. Bu yerda o'sha G'azo, ya'ni o'sha Hamas va o'sha yerdagi bo'layotgan muammolar nuqtaridan o'zining pozitsiyasini bildirish natijasida oqibatida husiylarning moliyaviy va harbiy jihatdan qo'llab-quvvatlash fondi ko'payadi. Va shu fondda albatta husiylar bu nima deydi, imkoniyatdan bu o'sha Qizil dengizida nazorat o'rnatish uchun va ta'sir o'tkazish uchun ham foydalanishadi. Bilasizmi? Husiylarning bunday harbiy qo'rqitishlari boshqasi umuman olganda o'sha yuqorida aytib o'tgan yirik davlatlar uchun juda ham minusga ishlamaydi. Chunki ularning bunday xavf tug'dirishi ularning xizmatiga bo'lgan ehtiyojni oshiradi. Demak, harbiylar bu yerda bo'lish kerak ekan. Harbiylar demak, o'sha dengiz kemalarini va dengiz savdolarini nazorat qilish kerak degan narsani olib keladi. Ya'ni sababga yo'l ochib beradi. Shuning uchun o'ylaymanki, bu yerda bunday kichkina-kichkina voqeliklar bo'lib turadi va asosiy masala o'sha Qizil dengizni yagona bitta davlatning ta'sir doirasiga tushmasligi uchun davlatlar harakat qilishadi. Rahmat Farhod aka, endi tabiiy bir savol tug'iladi. Siz ham bunga ko'zingiz tushgandir balki. Bu ancha shu 2-3 kun avval keng tarqaldi ijtimoiy tarmoqlarda. Ya'ni o'sha husiylar harakatining kemalarga hujumidan so'ng Isroilga yuk yetkazib berish quruqlikdan Saudiya Arabistoni, Iordaniya va Birlashgan Arab Amirliklari tomonidan amalga oshirildi degan shu xabarlar chiqdi, ya'ni shu Bahrayndagi portdan. Mana shu xabarlar qanchalik asosli va bu marshrutlar, bu yaqinlik o'z asnoganda G'azo muammosi oldidan boshlangan loyiha edi. Lekin hali realizatsiya masalasiga yetib kelinmagan edi. Va Saudiya Arabiston, Fors Kurfas davlatlari bu loyihasini amalga oshirishda qaysidir ma'noda Hamas ham G'azo muammolari ham xalaqit berib to'xtatib qo'ydi. Shuning uchun ham bugungi kunda musulmon dunyosida Fors Kurfas va arab davlatlari va xususan Saudiyaning
o'sha obro'siga putur yetkazmaslik uchun ham bu loyihalar menimcha hali faol ravishda amalga oshayotgani yo'q. Chunki lekin ishladimi bu loyiha? Yo'q hali. Ishlash arafasi deydi. Ishlash arafasi. Ishlash arafasi deydi. Aynan g'azoda bo'lgan muammo sababli ham bu masala to'xtadi. Lekin mana shu yo'l orqali yetkazib berilyapti degan. Yo'q, bu yerda-chi bu yo'l orqali nafaqat bu harbiy yordam, balki bu o'sha Qizil dengiz orqadan tashqari alternativ marshrut edi bu. Bu o'sha Xitoy mahsulotlarining yetib borishi va yaqin shartdagi energiya resurslarining Bahrayn portlariga yetib borish uchun bu o'zi oldinroq tushgan bir loyiha edi. Faqatgina o'sha Isroilga harbiy yordam uchun qilingan loyiha emas aslida bu. Bu Saudiyaning faqatgina bir tomonlama bo'lib qolishlikdan boshqa o'sha 25 milliard dollar ichiga kiradi bu ham. Ya'ni alternativ loyihalarni ishlatayotgandi. Endi faqatgina bu yerda harbiy yordam emas, umuman yuk tashish bo'yicha. Yo'q, umuman yuk tashish uchun qilingan loyiha edi bu aslida. Demak, hali ishlamagan bu loyiha. Yo'q, bu loyiha hali to'liq bunaqa ishga tushib ketgani yo'q. Endi bu loyihada qurilish davrida qanaqandir munosabatlar, muzokaralar bo'lgandir, lekin bu hali to'liq bu alternativ marshrut sifatida ko'rilayotgani yo'q. Rahmat, o'zi yaqin shartda voqealar o'sha kutilganidan ham, ya'ni o'sha jarayon boshlangandan keyin ko'p tahlilchilar mana siz bilan ham suhbat qilganimizda muvozanat o'zgaradi deb aytgandinglar. Lekin muvozanat bir tubdan o'zgarayotgandi, ya'ni o'sha Rossiyaning ham undan avvalroq yaqin shartda harbiy baza qurmoqchi bo'lgan istaklari haqida xabarlar chiqqan edi. Voqealar rivojini kuzatib boramiz. Bugungi tahliliy fikringiz va tashrifingiz uchun rahmat. Sog' bo'ling.